Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar va hurmatli bizani kuzatib boruvchilar. Samarqand shahar vokzal hududida Uzgazoilning orqasida Islohot 15-domda 2 xonalik uyimiz sotuvga chiqdi. 8 qavatlik novostroykamiz 8-qavatida liftlar ishlayapti. 24 soat ishlaydi. Xo'p, biz hozir mehmonxonamizni balkoniga edik. Bu yer mehmonxonamiz katta, keng. Xo'p, koridorga chiqamiz. Koridordan chap qo'limizda bu yerda kattagina oshxona bo'lyapti. Barcha mebel texnikalari qoladi. Shu holatida bu yerda kattalar uchun yotoqxona bo'lyapti. Remontlari yaxshi va bu yerda общий sanuzul bo'lyapti. Umumiy maydoni 74 metr kvadrat, narxi 59 ming AQSh dollar. Yana savdosi bor, kadastr hujjatlari joyida. Kimga agar qiziq bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilinglar, to'liq ma'lumotni o'sha yerda beramiz. E'tibor uchun rahmat, xayr salomat bo'lasizlar.